Salom qadrli do'stlar, sizlar bilan yana My Club kanali. Do'stlar, hozirgi videoda sizlarga tyunerlarni qanday qilib boshqarish, ya'ni mikrofonga va hamma telefonlarda hozir pult chiqyapti. O'zining pulti, universal pult, mi pult. Hozir tyunerlarga pultlar mavjud emas. Buni qanday qilib topsak bo'ladi degan savol qo'yiladi. Tyunerlar uchun pult qayerdan olinadi? Demak, boshladik. Play Market ilovasini ochib, DVB deb qidiruvga beramiz. Ya'ni digital video. Bu yerdan DVB Remove Control Free Dish deb qidiruvga bersak, birinchisi mana Remove Control for DVB deganda biz yuklab olamiz birinchi navbatda va uni ochamiz. Bu tyunerlarimiz uchun universal pult. Bu yerda hamma tyunerlar uchun mavjud. Masalan, bu tyunerimiz ikkinchi, uchinchi, bu yerda har xil smart, aqlli pultlar, televizorlar uchun pult va hokazolar. Vivo uchun judayam ko'p pultlar bor. Shular orqali biz boshida buni yuklab oladi, so'ngra ishlatishimiz mumkin. Bu offline rejimda ishlaydi. Boshida faqat pultni yuklab olishga biroz megabaytimiz ketadi, keyin esa offline rejimda ishlatishimiz mumkin. Boshqa programmalarda men umuman topa olmadim, shuning uchun tyuner pultlarini sizlarga ham ulashmoqchi bo'ldim. Video yoqqan bo'lsa like bo'lsin, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring va kanalga obuna bo'ling. Xayr do'stlar.